Bugungi go'zal tilaklarni, qalbdan yaralgan mehru muhabbatdan atalgan chiroyli so'zlarni sizga kim yo'llagan bo'lishi mumkin? Bilmasam, kim ekan endi uni? Taxmin qilib Yo'llagan. ko'ring. Taxminan endi qizlarim bor. Qizlarim bo'lsa kerak. Mashalloh, judayam to'g'ri. Albatta, bu go'zal tilaklar, tabriknomalar sizning qizlaringiz, mehribonlaringiz nomidan edi. Mehri daryo, farishtam mening. Siz men uchun yakka yagona duogo'yim, sarishtam mening. Sizni yaxshi ko'raman, ona. Yuzi nurli gul chiroyligim, qayta topib bo'lmas boyligim, qiblagohim, jannat boyligim. Sizni yaxshi ko'raman, ona. Yaratgandan tilagim sizsiz, urib turgan yuragim sizsiz, bu dunyoda keragim sizsiz. Xudoyim sog' salomat bo'lsin qizim. Ishlarine omad bergey Xudoyim, yo'llari ochiq bo'lsin. Kuyovim bilan, Mardonbek bilan qo'sha qarisin. Nargiza qizimnikimi? Albatta, onajonim, albatta. Ha. Shu Mardonbek bolam bilan qo'sha qarib, sog' salomat. Xudoyim to'ylarni qilib o'tirg'inglar. Oldinda qizi bor, o'g'li bor. Shu qizi o'qishlarni eson omon bitirib, muvaffaqiyatli bitkazib, doim yaxshi joylardan qilib, to'ylarni qilib, o'g'lini yaxshi joylardan uylantirib, kelin olib, kelin salomlarni olib o'tirsinlar. Topganlari hamma yaxshi kunlarini, to'ylarini buyursin. Doim sog' salomat yurib, doim hoji ona, hoji bobo bo'lib o'tiringlar. Shu darajaga yetdinglar, Xudoyim. Bütün qalbimdagi yaxshi niyatlarim qizima, bolalarimga Xudoyim sog' salomat bo'lsinlar. Rahmat e'tibori uchun. Kutmagandir lekin bunday tabriklarni. Rahmat qizima katta. Rahmat sizga ham. Rahmat sizga Ishlarini ham, omad onajonim. bergey Xudoyim. Inshaalloh, aytganingiz kelsin. Rahmat sizga ham. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Mana shunday Rahmat. farzandlaringiz ardog'ida sevimlisi bo'lib yurishdan hech qachon charchamang. Kelayotgan yangi yilni esa a'lo kayfiyatda kutib olishingiz tilakdoshimiz. Bayram, yangi yil sizga omad hamda quvonch olib kelsin. Rahmat, sizlarga ham rahmat. Ishlaringizga omad. Doim yangi yillar yaxshi kutib olinglar. Yaxshi kayfiyatda. Hammani uyida yaxshi yil bo'lsin. Doim 26-yil, yotirgan 26-yilimiz omadli yil bo'lsin. Ilohi. Doim hammaga omad olib kelsin. Barakatli yil bo'lsin, Xudoyim. Shu qizim ham doim 26-yilda neki orzu niyatlar bo'lsa, ko'nglimda amalga oshsin, Xudoyim. Biz Umra safarini niyatlab yurib, Xudoyim, Umra safarina borib kelinglar, Xudoyim, shu niyatlar amalga oshsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Mana shu ezgu tilaklaringiz uchun sizga ham rahmat. Onajonim, sog' bo'ling, omon bo'ling. Sog' bo'ling, rahmat.